Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan yana kanalim orqali g'oyibona ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Ayrim sabablarga ko'ra videolarimga ovoz bera olmadim. Buning uchun uzr so'rayman. Endi esa yana ovozli videolar tayyorlashga harakat qilaman. Bugun juda ham oson tayyorlanadigan nonushta uchun yoki qoningiz och paytida tezdagina pishadigan taom tayyorlab ko'rsataman. Buning uchun birinchi bo'lib idishimizga 3 dona tuxumni chaqib oldim. Va tuz soldim, yaxshilab aralashtirib, 3 dona kartoshkani qirg'ichdan o'tkazib, uni ham yaxshilab aralashtiramiz. Xohishlarga qarab, sir yoki kalbasadan to'g'rab qo'shsangiz ham bo'ladi. Tovamizni yaxshilab qizitib olamiz va yog' qo'yamiz. Yog'ni 50 ml chamalab o'lchab qo'shdim. Endi kartoshka va tuxumli aralashmamizni quyib olamiz, yuzlarini tekkizlab O'rta olovda ikki tomonini yaxshilab pishirib olamiz. Qopqog'ini yopib pishiramiz. Endi ikkinchi tomonini ham o'girib, yaxshilab bu tomonini ham qizartirib pishirib olamiz. Yana ozgina yog' qo'yib olamiz. 2-3 qoshiqcha yog' yetarli. Taomimiz ham tayyor holatga keldi. Eng asosiysi, hamma uyda topiladigan mahsulotlardan tayyorlab ko'rsataman doimo videolarimda. Kam chiqim, osongina, hamma tushunib qila oladigan videolar chiqaraman. Mana juda ham ishtahali ko'rinishda bo'ladi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar va qanaqa chiqqanligini albatta izohlarga yozib qoldiringlar. Kanalimga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Ozgina qo'llab yuborasizlar degan umiddaman like'laringiz bilan. Kelgusi videolarimda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qilinglar. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Omon bo'linglar.